Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimizning mehmonlari. Navbatdagi videomizni Andijon moshina bozoridan Cobalt avtomobillaridan boshladik. Akalar, birinchi avtomobilimiz 2014-yil, 400 ming yurgan, ikkinchi pozitsiya. Xullas, mashina mexanika, akalar, mana avtomobilimizning motor holatlari, choklari, усилитель lar, mashina benzinda ekan, aka. Mashina benzinda ekan, akalar. Balonlariga kelsak, balonlarimiz ham, xudo xohlasa, akalar, yaxshi holatda. И mana saloni linoni yo'q, коврик lari, чехол lari, akalar, mana salon holatlari. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana avtomobilimizni bu yoqdan bir qator salondan ko'rinishi. Videoga maksimal layk bosib qo'yamiz. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, akalar, qo'ng'iroq tugmasini ham dirsillatib yuboramiz. Boshida aytib o'tdik, mashinaga, akalar, gaz qo'yilmagan, qo'yib olib tashlanmagan ham. Qo'yilmagan? Ha, umuman qo'yib olib tashlanmagan ham, akalar. Olib tashlansa, bunaqa joyda ikkita teshik bo'lib qoladi. Haligi endi ma'lumot o'rnida aytib o'tib ketyapman. И bagajimiz, akalar, choklari. Mashinamizni orqadan bir qator видюха si. Aka, motor ходовой lari yaxshi, расход yo'q, расход lari, akalar, yo'q ekan. Краска si? Краска bir 20-30% bor. 20-30 foizcha bor, a, 20-30 foizcha bor ekan. Old orqalari печать mi, aka? Yo'q. Old orqalari, akalar, печать ekan. Narxini qancha deyapmiz buni? 7200 deyapmiz. 7200, kami bor. Savdosi bo'ldimi, yo'qmi, bozor so'radimi? Yo'q, endi. Endi, xudo xohlasa, variant barter bank. Bank qilib beraveramiz. Bank qilib olsa bo'laveradi, variantga chiqmaydi. Variantchi 5000 atrofida pulimiz. Ha, 5000 puli borga, akalar, variantga ham chiqaverar ekan. Telefon nomeringiz? 93lik. 93lik. 057. 057. 44 99. 44 99 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz, aka. Federalni ham. Gen chiqaverar ekan, aka. Rahmat, bozorlay bersin, akalar. Gen chiqaverar ekan, eshitdinglar. Telefon qilib, xullas, sekin bosib qo'ysanglar bo'lar ekan. 5000 bilan, akalar, variantga ham shitir etib beraveramiz deyishyapti. Mashinani holatini o'zinglar ham ko'rdinglar. Endi ko'p so'rab ko'ramiz. Aka, assalomu alaykum. Yili nechi ekan buni, aka? 20. Yurganichi? Bir qator ko'rsatib ko'raylikmi, aka? 20 435 ming yurgan, ikkinchi pozitsiyada ekan, a? 20 435 ming yurgan, akalar, ikkinchi pozitsiyada. Xullas, mashinani mana holati. Hozir sekin bu yoqdan rasmga olamiz. Ikkinchi pozitsiyada, mexanika. Motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, choklari, усилитель lar, xullas, akalar, gazlari, konditsioner, ABS, hammasi bor. Balonlarga kelsak, balonlarimiz ham, to'rtta balonimiz, xudo xohlasa, akalar, yaxshi, yangi holatda ekan. Balonlar taqib qo'yishgan ekan. Linonin коврик, чехол, salon holatlari. Bagaj ochilsa, bagajni hozir ko'ramiz. Orqa oynalar, akalar, тонировка bo'lgan ekan. И mana bu yoqdan ham bir qator, akalar, salonlar ko'rinishi. Ha, mashinani orqadan bir qator видюха si. Видюха si. Avtomobilimiz orqadan ko'rinishi. Akamizga odam ko'payib ketdi. Damas bor ekan, 2011 yili. Radiosimiz yonida 15 million so'm so'ralyapti, tayyor. Krediti bor mashinani. Radiosimiz yonida, nomini 193. Ko'ringlar shu Damasni. Ketmasa kerak edi. Motor ходовой lari qanaqa, aka? Расход i yo'q, a? 30-35% краска si bor. 30-35% краска si bor. Old orqalari печать mi? Печать, aka. Old orqalari печать. Olib borib ko'rsatib, tekshirib olishaveradi, xudo xohlasa. Narxichi? Narxi 8200 deyapman. 8200, kami bor, a? Kami bor. Savdosi bo'ldimi, bozor so'radimi? 7400 berishyapti. 7400 ga berilmadi. Variant Buyursa beramiz. Ustiga qo'shsanglar, akalar, barakasi bo'lar ekan. Variant, barter, bank yo'llari? Yo'q, naqd pulga sotamiz. Faqat naqdga. Faqat, akalar, naqdga sotilar ekan. Telefon nomeringiz endi? 93lik. 93lik. 441. 441. 61 66. 61 66 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Bunisi kimdan ekan? Akamiz bor ekan. Sotolmadi mashinasi. Aka, assalomu alaykum. Yili nechi ekan buni? 18, a? Yurganichi? Yurgani hozir ko'rinmayapti. 500 mingga yaqin. 500 mingga yaqin, ha? Bir qator ko'rsatib ko'raylikmi, aka? Ha, bo'laveradi. 18. И mana чётко цвет da, akalar, Cobalt minaman deganlarga. Aka, nechinchi, ikkimidi? Ikkinchi pozitsiya? 18. Ikkinchi pozitsiya, akalar, 18-yilda mashinamiz, xullas. Motor holatlari, choklari, усилитель lar, gazlari bor, ABS qo'yib yuboring aka. ABS, konditsioner, akalar, hamma yo'g'i, mashinani hamma yo'g'i ishlab turibdi. Balonlariga, balonlarimiz ham to'rtta yangi holatda. Balonlar turibdi akalar. Boz nima mashina. Linoning коврик, чехол, salon holatlari ko'rishinglar mumkin. Tez monitorlargacha akalar taqib qo'yilgan ekan. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator salondan akalar ko'rinishi. Ha, mashinani orqadan bir qator, orqadan видюха si. Aka, motor ходовой yaxshi? Yo'q. Расход lari yo'q. Yo'q, motor yangi qilingan. Motor yangi qilingan, xudo xohlasa, расход lari yo'q ekan akalar. Ходовой da ishchi? Yo'q. Ходовой da ishi yo'q ekan. Qayerda mashinasi ekan? Izbosgan mashina. Izbosganda mashinasi. Краска kaltaklari? Bor, 50 ga 50. Kaltagi yo'q, yonboshlarida bor. Old orqalari pechata, yonboshlarida bor ekan. Narxichi aka buni? Narxi 7800, 1000 puli borga ham chiqaveradi bank. 7800 kami bor ekan, 1000 puli borga akalar bank qilib olsanglar ham bo'lar ekan. Telefon nomeringiz? 97lik. 97lik 837 837 50 00. 50 00 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Omadli keling. Aka, assalomu alaykum. Yili necha ekan buni? 23. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? O'zingiz yurganichi? Bir qator ko'rsatib qo'yaylik. 23 50 ming yurgan. Nechinchi pozitsiyada? 4 pozitsiya, yevro. To'rt avtomat, xullas, akalar, tem bo'ldi, yevro varianti ekan. Yurgani ham 50 ming ekan akalar. Xullas, ABS, konditsioner. Mashina benzindagi. Mashina akalar benzinda ekan. Gaz qo'yilmagan deyishyapti. Mashinani akalar holati. Mana balonlar egasi, balonlar. Полный шумка, balondan tortib atrofi. Linoni yo'q, to'rtinchi akalar, mashina полный шумка bo'lgan ekan. Monitorlargacha ko'ryapsiz, taqib qo'yishgan. Mashina xullas полный olib turib akalar, faqat shu bitta propanmi, metanmi akalar qo'yib olasizlar, shun bilan yuraverasizlar. Xudo xohlasa, mashina ideal holatda ekan. Notariusga o'tkazib beraman deyapti, hujjatlari bor. Mana полный шумка ekan. Запаска balonlar ham yangi akalar, bagajimiz akalar chok holatlari. Ushbu kvartira variantga ham beriladi. Mashinani orqadan bir qator видюха si. Aka, motor ходовой lari 50 ming yurgan mashina ekan, uzr, adashib ketdim. Xullas, akalar, mashina yangi holatda, 50 ming yurgan, to'rtta yangi balon, xullas, шумка qilingan, mashina olib turib faqat minasizlar. Краска lari yaxshimi aka? Aka, mayda chuyda chirtirnanday tirnanday joyida mana tekkizib qo'ygan joylarimiz bor. Mana, mana yaqin qilib olib turibmiz. Mana akalar, anaqa nima qilib, endi buni ham akalar hali akalarga olib borsanglar cho't qilib tegizib tegizib yo'q qilib, umuman bilinmaydigan qilib berishyapti. Bu narsalar chaqa-chuqa narsalar. Narxichi aka buni? Narxini 11 mingdan o'tib beraman aka. 11 ming kami bor a? Savdosi bo'ldimi, bozor so'radi? Bo'lyapti aka, 10 ming 600 dan qilyapti, 10 yarim ham qilyapti. Ha. Variant Barter bank. Aka, bankka beraveraman. Bank qilib? Boradi, 1,5 ming, 1200 bilan chiqsa kerak bank. Ha, ming, ming, 1,5 ming puli bilan akalar bank qilib. Variantga chiqmaydi? Yo'q, variantga. Telefon nomeringiz aka? 93 93lik 378 378 77 47. 77 47. Aka, gen chiqadimi? Chiqadi. Gen chiqaveradi. Bunisi ham sizdanmi aka? U ham menda. Necha aka? 22. Qancha yurgan? Ha, 135 ming yurgan ekan akalar. Malibu bo'lsa ham minaveramiz. Ha, mashinamiz 2020 ekan akalar. Ha, 135 ming yurgan. Bunisi ham to'rtmi? 4, ha. To'rt avtomat. Choklari, усилитель lar, xullas akalar, gazlari, ABS. Lar akalar. Ha, Mana bu yerda пятно si bor, mana shu. Shu yerda akalar, ha. Tushib ketgan uni. Пятно si bor ekan. Bolalarga bolalar to'rtta bola yangi holatda. И shu yerda ham akalar, shu joyda ham пятно si bor ekan, akamiz ko'rsatgan joyda. Endi uni yo'q коврик lari, чехол lari, xullas holatlari. To'rtta yangi bolaga taqilgan akalar, orqa oynalar тонировка. Bu ham akalar gen chiqarar ekan, mashina xullas bozorga tayinlanmagan, kakkasi shunday chiqqan akalar. To'rtta, и xullas temir metan, и bagajimiz akalar choklari mana. Mana bu yoqdan ham bir qator akalar chok holatlari. Mashinani orqadan bir qator akalar видюха si. Motor ходовой lari yaxshi aka. Расход yo'q. Yo'q, Ha, motor расход yo'q akalar, ходовой da ham ish yo'q. Olib turib faqat minadigan joyi ekan, xudo xohlasa akalar. Краска sini ikkita joyda пятно si bor dedingiz a? Ikkita joyda akalar пятно si bor ekan, qolgan joylari yaxshi. Bemalol olib borib ko'rsatib tekshirib olaverasizlar ekan. Ha, 22 ekan akalar. 20 da o'qib. 10,5 ming kami bor aka. 10,5 ming Barakasi. Akalar kami bor ekan. Variant barter bank. Bankni beraveramiz. Bank qilib olsanglar bo'laveradi, variantga chiqmaydi. 22 bu. Bu 23. Telefon nomeringiz aka? 93lik. 93lik 378 378 77 47. 77 47 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Aka rahmat, bozoringiz bersin. Qaysini aka? Cho'kodi qo'ydim. Cho'kodi akalar qo'ydik. Endi bu yoqqa sekin boraylik. Egalari o'tiribdi ekan mashinada. Bu narsalar qo'ysa sekin ko'rsatib akalar o'tib ketamiz. Aka bu yili nechi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? 22. Ko'rsatib ko'raylik. 22. Onlayn ketyaptimi? Ha, yo'q, onlayn emas. Uzmasdan olaman. 4 avtomat ekan-a? 4 avtomat akalar. 190 ming yurgan, xullas mashinamiz. Mana holatlari. Motor qismiga kelsak, motor holatlari, choklari, usulitillar, gaz, ABS, konditsioner hammasi bor akalar. 4 qaysi avtomat korobka. Balonlarga kelsak, balonlarimiz yaxshi holatda. Nino yo'q, ko'rilari, chexollari, akalar, salon holatlari, xullas multi rul, Malibu rul. Monitorlargacha akalar taqib qo'yilgan ekan. Orqa oynalar tonirovka, mana bu yoqdan ham bir qator akalar salondan ko'rinishi. Mashinani orqadan bir qator videoxasi. Motor hadoylar yaxshimi aka? Ha, yaxshi. Rasxod yo'q, ha? Yo'q. Motorda rasxod yo'q. Hadoyda ishchi? Yo'q. Hadoyda ham akalar ishi yo'q ekan. Kraskalar qanaqa deyapsiz? Kraskasi Kirillosda bor. Kirillosda bor xolos. Narxi? Narxi 11 mingga kami. 11 ming kami bor. Variant barter bank. Bank qilib beramiz. Bank qilib olsa bo'laveradi. 1300 1300 bilan chiqaveradi. 1300 bilan akalar chiqaveradi. Telefon nomeringiz aka? 97lik 10 nechi? Ha, 059 10 10 ha? Ha, 17 17 raqamlarga akalar aloqaga chiqaveramiz. Akalar bu sizlardanmi? Ha, bizdan jo'raydi. Nechi yil aka buni? 22-yil. Ko'rsatib ko'raylikmi? 22 yurganichi? 120 ming. 22 120 ming yurgan. Syomka ketyapti. Ketyapti. Ha. To'rtinchi pozitsiya akalar avtomat korobka ekan. Xullas mokri. Ko'p so'ragan akalarimizga. Motor holatlari, choklari, Kraskalari top-toza. Aha, gazlari, xullas ABS, konditsioner. Xudo xolasa bir 90% akalarga nasib qilib turibdi. Akalar bilan, ha? Ha, xudo xolasa akalarga 90% nasib qilib turibdi. Avvalo nasib. Kelib qo'ysa bo'lmasa, buni $1400 puli bor, ya o'zini nomiga bank asosida qilib beramiz. Tan narxi 11,5 ming kam bor deyapmiz. 11,5 naqqa 11,5 ming kam bor, naqqa akalar 11,5 ming kam bor ekan. Bor, so'raveradi bozorda turib. Mana holatlarni ko'ringlar. Top toza, yuzga chexol, poli hamma joy-joyida xudo xohlasa. Kraskalari toza akalar, chexol, poli xullas hamma yoq qilib qo'yilgan akalar, orqa oynalar tonirovka mana ko'ryapsiz. Akalarimiz qancha qilyapti aka? Akalarimiz hozir shu 1400 ga olaman deyapti. Maslahat qilishyapti. Maslahat qilishyapti. Telefon nomeringiz aka? 94 566 0001. 566 0001 raqamlariga aloqa. Vaqti bo'lmay qolganlarga o'zimiz dastavkalar qilib, chiroyli qilib, xudo xolasa olib borib beraveramiz. Akalar dastavkasi ham bor ekan. Liboy joygami aka? O'zbekiston bo'yicha. Naqd pul bo'lsa liboy joyga, bank bo'lsa faqat Andijon viloyati. Ha, naqd pul bo'lsa liboy O'zbekistonda akalar liboy joyga, naqd agar bank bo'lsa faqat Andijonda o'ziga bank qilib berilar ekan. Aka, mayli, sog' bo'ling. Bozoringiz bersin, xo'p. Eshitdinglar, akalar. Assalomu alaykum. Men topolmayapman. Aka sizdanmi? Yili necha aka buni? 15. 15 yurganichi? 68 ming. 15 68 ming yurgan. Nechinchi pozitsiya ekan bu? 2. Ikkinchi pozitsiya akalar. Mexanikada. Mexanika xullas, ha. Choklari, usulitillar. Gaz yo'q ekan, ABS konditsionerlari bor akalar. Mashina akalar faqat benzinda yurib turgan mashina ekan, xudo xolasa. To'rtta yangi balonlargacha yaxshi. Saloni. Linoni yo'q, ko'ringlar, чехол lari, akalar, mana salon holatlari 68 ming. Yuribdi akalar. I, mana bu yoqdan ham bir qator ha, ko'rinishi. Ha. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham akalar bosib qo'yamiz. Mana mashinamiz, bu yoqdan ham bir qator видюха si. Aka, краска lari qanaqa? Kapotda пятно, крыло da to'liq. Kapotda пятно, 10 kiloda to'liq deyapsiz a? Narxichi? 9 ming kami bor. Savdosi bo'ldimi, bozor so'radim. 8300 beryapti. 8300 ga berilmayapti. Variant barter bank. Variant kam chiqaveradi. Variantga kami qancha pullar bo'lsa telefon qilishsin? Eng kamida akalar 4 ming pullar bo'lsa telefon qilsanglar variant kam chiqaverar ekan. Ha, telefon nomeringiz 99lik 619 619 99 55. 99 55 raqamlariga akalar aloqaga chiqaveramiz. Mashina akalarimiz o'zlarining nomida ekan. Gen chiqaveradi aka. Gen chiqaverar ekan. Akalar, sog' bo'lasizlar. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib, likelar bosib akalar qo'yasizlar. Shu bilan ko'p qotordagi videolarimiz o'z bayoniga yetdi.